UzAuto Motors 4 xil modeldagi avtomobillarga arizalar qabul qilishni to'xtatdi. UzAuto Motors kompaniyasi 2022 yil 1 fevralga qadar Nexia, Spark, Cobalt, Lacetti avtomobillarini sotish bo'yicha yangi arizalar qabul qilishni to'xtatdi. Bu haqda kompaniya bayonotida aytilgan. Hammamizga ma'lumki, logistika muammolar, portlar va temir yo'llarda konteynerlar 6 oygacha kechikadi. Shuningdek, butun dunyo bo'ylab yarim o'tkazgichlarni yetkazib berishda uzilishlar dunyo global avtomobil sanoatida uzoq davom etgan inqirozga olib keldi. Afsuski, bizning kompaniyamiz ham bundan mustasno emas. Kecha-yu kunduz ishlab chiqarishga qaramay, dilerlarning barcha sa'y-harakatlari va kompaniya xodimlarining fidokorona mehnatiga qaramay, avtosalonlarda navbatlar kundan-kun tobora ortib bormoqda, deyiladi bayonotda. Bildirishcha, kompaniya oktyabr, noyabr va dekabr oylarida shartnoma majburiyatlarini sifat darajasini oshirish uchun barcha imkoniyatlarini ishga solgan. Ammo har safar kompaniya vaziyatni amalda yengib, avval yetkazib berilmagan avtomobillarni ishlab chiqara oldi va deyarli normal ish ritmiga qaytdi. Navbatdagi nosozliklar barchamizni orqaga qaytardi. Bunday sharoitda kompaniyaning boshqa bir yo'li mavjud emas. Bir qator boshqa global avtomobil ishlab chiqaruvchilardan o'rnak olishga vaqtincha 20.12.2021 dan 01.02.2022 gacha muddatiga Nexia, Spark, Cobalt, Lacetti avtomobillarini sotish bo'yicha yangi arizalar qabul qilishni to'xtatib, barcha kuch-g'ayratimizni oldindan buyurtma qilingan avtomobillarni ishlab chiqarishga qaratamiz, deyiladi xabarda. Bu qarorni qabul qilish biz uchun oson bo'lmadi, ammo hozirgi sharoitda kompaniya avval berilgan buyurtmalar bo'yicha avtomobillarni ishlab chiqarishni o'zining ustuvor vazifasi deb biladi. Vaqtinchalik yangi avtomobillarga buyurtma bera olmagan potensial xaridorlarimizdan chin dildan uzr so'raymiz, deyiladi kompaniya bayonotida.